Yo'q, salom, Mister Boy. Ey, kitoblarim varaqlanib ketyapti. Bitta bolalar qayta bunaqasi kitob ko'pligini yoraman. Bolalar shunday ketib, undan bitta deb bolamni yotadi, xuddi yoraman, yoraman deb o'zi nima qildi. Xullas, bugun men merga borib ishlamayman. Bugun deb kelishim kerak. Ishlamayman bugun deb kelishim. Yo'q, rosa ish qildim men ham, qamoqda o'tirib chiqdim. Men shuncha charchadim. Men, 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 men. Ha, nima gaping bor? Men bugun dam olmoqchiman. Boshqa mer saylash kerak, sen bo'y. Nima, men yaxshisan-ku, mir bo'l, mir bo'l. Mir bo'l, birortang bor, sen mir bo'l. Mir bo'l, sen bor, mir bo'l. Sen mir bo'l, sen mir bo'l, sen mir bo'l. Uff, hozir mir qilib bo'lib saylayman. Bo'ldi, sayladik, dam olishga ruxsat so'radik. Dam olishga ruxsat so'rab oldik. Chunki bu yerda o'tirib boshlaydilar. Xullas, sayladik. Xullas, nima ko'rsataman sizlarga hozir. Bitta narsa bor edi. Sizlarga ko'rsataman. Undan yaqinda do'kon, bu meni hech kim bilmaydi, men ham bilmaydi. Hech kim bilmaydi. Men o'zim aytaman. Mana qilishim qayerdan kelib bo'lganini o'shandan bilib olasizlar, do'stlar. Qayerdan kelib bo'lganini o'sha yerdan bilib olasizlar. Dedim mana shu. Bismillah. Sen nima qilyapsan sen? Mana do'stlar, kamollar lam to'la. Va bu yerda o'qil puli shuncha pul topishgan. Mana kamollar yerda bo'shab ketdi. Olmasasizlar ha. Qilichlar. Temirasizlar ha. Oltinsizlar. Mana do'stlar, yana savdo bo'lib, nima aytganda olishmaydi va ko'rishadi. Olishmaydi. Olishmaydi, ko'rishadi, olishmaydi. Nimaga ekan? Ko'rishadi, olishmaydi. Men bular ham to'g'rilab chiqish kerak. Kirish. Olishmadi. Bunaqa fakir qo'yib qo'ydim, chunki yaxshi geografik matematikani zo'rmi. Qarab turinglar. Qaranglar. Bu qorali yog'iltiradi zo'rmi, kechasi yorqin bo'lib turibdi. Shunaqa gaplar do'stlar. Biz ochishimizdan maqsad pul to'plash. Meni ko'rshapalakcham bo'lsin 5,5 ming dollar beraman. Nimasan sen? Ha, bo'ldi. Itimga qarashim kerak, esdan chiqibdi. Ertalab itimga qarashim kerak edi-ku. Salom Bobik. Nom Bobik. O'tir. Mana yaxshigina ko'p kuydi, 5 ta stek. Ya vachopat. 5 ta stek hech kim mana 5 ta stek. Xullas, biz yaqinda bitta kino olamiz. 14 qism bo'ladi. 14 qismi. Bu zombilar apokalipsisida qolib ketgan kino bo'ladi. Yana bir kichik reklama. Xullas, yana aytib o'taman. Bitta kanalga obuna bo'lasizlar, yana har doimgidek. U kanalning nomi Joha va Yana bitta kanal MS Iko yozasizlar, hammasi kattada. Iko jo'y tashlab MS oy momosi, lekin xuddi ana shunga obuna bo'lib, Mister Boydan salom deb qo'yasizlar. Ham yangi YouTube'ga kelganiga yaqinda keldi. Bir oy bo'ldi, do'stlar. Xullas, aytib qo'yinglar menda salom deb. Do'stlar, stream qilsachi, stream qilsa hamma videosiga, masalan, sen yozdilar nima aka, nechinchi yilsiz deb, men yozdim. Qaytardi, o'qib turib, qaytardi menga. Shu streamda 2010-yil, 15ga kirgan bola nima qildi. Xullas, bu ham kanalga obuna bo'lib qo'ysalaring, men sizlarga katta rahmat. Shunaqa do'stlar, katta motivatsiya va katta rahmat, do'stlar. Do'stlar, kichik nima chaqiryapti turgan ekan o'shanda. Do'stlar, ko'p chaqiradi, lekin men bilan ko'p o'ynamayman. Minecraft videolish qilib ovora bo'laman. O'zlar juda har xil ishlar qilishaveradi. И har xil ishlar qilishaveradi, lekin militsiyalar nimamni bilib qo'ymasa bo'ldi. Qo'ymasa bo'ldi. Bilinadi, qarang. Taxtani сразу bilinadi. Сразу bilinadi taxtani ovozi. Сразу bilinadi, bilasizlar. Lekin o'zimga alohida buni zakaz qilganman. Hech kim bilmay zakaz qilganman, do'stlar. Bizning videomiz shu joyigacha edi. Kanalga obuna bo'lib qo'ying. Keyingi videolargacha ko'rishguncha deymiz, do'stlar.